Замондам артта қолма. Озып хам кетма. Замон билан хам нафас бўл дейшади. Ассалому алейкум. Эфирда Аёл ва замон кўрсатуви. Студиямизнинг бугунги меҳмони психолог Замира Холбоева. Замирахон, студиямизга хуш келибсиз. Рахмат. Тарҷимаи ҳолингиз билан танишиб чиқдим ва асл мутахассислигингиз филолог. Lekin psixologiya sohasida qayta tayyorlash kursini tamomlab, bugungi kunda psixolog sifatida faoliyat yurityapsiz. Buning sababi nimada? Yoshligimdan ham psixologiyaga, ham ingliz tiliga qiziqqanman, lekin psixologiya men uchun muhim bir yo'nalish bo'ladi deb o'ylamaganman. Bu qiziqishimni sababi eslasam, yoshligimdan qayerda psixologiyaga doir ma'lumotlarni ko'rsam, testlar ko'rsam, yoki biron bir foydali maslahatlarni ko'rsam, har doim kesib bitta faylovi papkaga yig'ib yurganman ularni-da. Hozirgacha ham bor, ular hali ham. Ana shular meni sabab bo'lgan menda yosh psixologiyaga qiziqish uyg'onishiga. Lekin asosan ingliz tiliga juda ham kuchli qiziqishim bo'lgan uchun tilshunos sifatida filologiyaga kirib, ingliz tiliga kirib, ingliz tilini tugatganman. U sohada uzoq yillar ishlaganman ham, lekin o'qishni tugatishim bilan keyin o'sha qayta tayyorlashda o'qib chiqaman. Lekin bilimlar yetarli bo'lmagan mutaxassis bo'lib ishlashim uchun 2012-yil tugatgan bo'lsam, ozgina ishlab ko'rishga harakat qilganman, lekin mijozlar kelsa, ularga yechim bera olmaganman, qiynalganman-da, chunki u bilimlar yetarli bo'lmagan. Keyin yana birdaniga o'zim tushkunlikka tushib, chuqur muammolar bo'lib keyin bitta o'rtog'im yur psixologga boraman desa, biz o'zimiz psixologiyani tugatganimizdan keyin psixologmiz-ku? Yo'q, bormayman deganman-da, o'zimcha yechim qilishga, o'zimcha nimadirlar topishga harakat qilganman, lekin meni shuncha yillar davomida yiqqan o'zimcha bilimlarim yetmagan o'zimni vaziyatlardan chiqarishga. Psixologlarga borib, o'zim ustimda ishlab to'g'irlaganman, lekin bunda ham psixologlik qilaman qaytadan degan narsa bo'lmagan. O'zimni hayotimni yo'lga qo'yib olganimdan keyin, ichki xotirjamlikka erishganimdan keyin, hammasi joy-joyiga tushgandan keyin, bir kun ich-ichimdan shu narsa uyg'ongan, qaytadan psixologlik qilish. Undan keyin professional psixologlar kurslarida o'qib, har xil turli trenerlar bilan ishlab, keyin professional psixolog sifatida faoliyat yuritishni boshladim. Bunda insonlar bilan ishlash juda ham yoqimli, ularni muammoli vaziyatlardan chiqarish boshqacha, har bitta mijozimdan hayotidagi o'zgarish haqidagi fikrlarini o'qishim yoki eshitishim juda ham kayfiyatimni ko'taradi. Ba'zilarida hatto ko'zimga yoshlar keladi, nahot shu insonga yordam bera oldim, nahot yana bitta insonni chiqara oldim deb muammoli vaziyatidan. Shuning uchun ham qaytadan aynan psixologlikni tanlab, mana shu faoliyatda erkin ishlashni yo'lga qo'yganman. Zamiraxon, psixologiyani bugungi kunda insonlar hayotidagi o'rnini siz qanday izohlaysiz mutaxassis sifatida? Qay darajada kerak bu fan biz insonlar uchun? Bizni tinch va xotirjam hayotimiz uchun. Inson hayotida men uchun psixologiyaning o'rni juda ham katta, juda ham cheksiz. Mana Yevropada, chet ellarda har bir muvaffaqiyatli insonni, har bir muvaffaqiyatli tadbirkor deymanmi, vrach deymanmi, har qanday nima deydi sohani sohibiga, san'atkor bo'lsin xoha, har birini orqasida yaxshi bitta psixolog turadi. Va psixologiyaga oid bilimlar orqali ular ichki xotirjamligiga erishadi, hayotlarini yaxshilab olishgan va shuning uchun ham ular har tomonlama muvaffaqiyatga erishib ketaveradi. Buni o'rni juda ham cheksiz. Va ularda har bitta oilada o'zlarini oila psixologlari bo'ladi misol uchun. Ya'niki oilada farzand tarbiyasida ham, o'zlarini muvaffaqiyatida ham, turmush o'rtog'i bilan oilada er-xotin munosabatlarida ham shaxsiy oilaviy psixologlar, ya'niki bitta psixolog bitta oilaga kuzatib, yordam berib, qo'llab-quvvatlab muammoli vaziyatlarda to'g'ri yo'lni ko'rsatib boradi. Albatta, hozirgi kunda bizda ham bu narsa shakllangan. Hozirgi kunda deyarli juda ko'pchilik oilalar, juda ko'p ayollar, hatto farzandlariga ham turmush o'rtoqlari bilan va mana shu O'zbekistondagi juda ham ko'p muvaffaqiyatli odamlarning orqasida ham va ularni faoliyatida ham aynan yaxshi psixologlari borligini bilaman. Зелёный чайдан ОО акциясы энди чистолда. Харид кылың ва тилла узуп кетип алың. Ассаламу алейкум, БТП. Tamam, ben size Wi-Fi içtim. Yutu aldım başına. Selam şeyle.
Зеленый чайдан о акциясы энди чистолда. Харид хлин ва тилла узык ютуп олинг. Ана шу аркали улар демоқчиманки муваффақиятга эришиб боришади. Психологияни ўрни йўқ, кераксиз деб ўйлаган инсонларни асосан ҳаётини кузатсак, улар ҳаракат қилади ўзлари чиқишга муаммоли вазиятлардан. Албатта бу нарсалар етарли даражада ёрдам бермайди. Бир сўз билан айтганда, психологияни инсон ҳаётида ўрни жуда ҳам катта. Зарар қилмайди. Foydasi borki, zarari yo'q. Ko'pgina holatlarda, muammoli vaziyatlarda psixologga murojaat qilishadi. Lekin ba'zi bir insonlarda boshqacha qarash ham bor. Psixologga murojaat qildimi, demak u ruhiy nosog'lom degan qarash tushuncha bor. Psixolog, psixoneurolog, психотерапевт. Буларни ўртасида қандай фарқ бор? Жуда ҳам кўпчиликлар, мисол учун, мени ҳам қабулимга келишганда айтишади, мисол учун, фарзандимга юр дедим, фарзандим мен жиннимасман, бормайман, деб айтди дешади-да ва кўпчилик инсонларнинг ўртасида, одамлар орасида айна мана шу психологга боришни худди рухий носоғломлик деб ўйлайди. Йўқ, аслида бу психология инсоннинг рухияти билан ишлайди, рухий соғломлиги билан, яъники бизни тўғри фикрлашимиз, ҳаётимиз to'g'ri yo'lga qo'yishimiz bo'yicha-da. Ruhiy nosog'lom odamlar psixoterapevtga borishi mumkin. Psixoterapevt bu aynan o'sha siz aytgandek ruhiy nosog'lom insonlar bilan ishlaydi. Psixoterapevt esa dori-darmonlar va psixologik yordam beradi. Psixoneurolog siz aytgan, bu nevrolog so'zidan ko'rinib turibdi, nevrologiya va психология билан биргаликда даволайди. Нима учун қарай, психотерапевт ҳам, психиатр ҳам ёки психоневролог ҳам айнан психологияни қўшади. Чунки бизни ҳар битта касалигимизни замирида, ҳар битта касалигимизни тагида психология, психологик сабаблари борда. Мисол учун кўзимизни нурини ёмон кўриши, тиббиёт томонидан бориб биз даволанамиз, турли хил даволанишларни қабул қиламиз, лекин кўзимизни нури кўтарилмайди деди шифокорлар. Лекин аслида психологик томондан оладиган бўлсак, бизнинг ичимиздаги нафрат, xafagarchilik, alam kabi his-tuyg'ular har bitta insonni ko'rganimizda, xafa bo'lgan insonimizda mana shu odamni yomon ko'raman deganimizda ko'zimiz to'g'ridan to'g'ri yomon ko'rishga qabul qiladida, ko'zimizning nuri xiralashishni boshlaydi. Aynan mana shu psixoterapevt, psixoneurologlar bizni psixosomatika deyiladi bu narsa psixologiyada, psixosomatik sabablarini topadi. Ya'niki har bitta kasallikni ruhiy sabablarini topadi. Oilada tinchlikmi, notinchlikmi, qanaqa holatda yashaydi, qanaqa siqilishlari, boshdan kechirgan nima stresslari bor. Mana shu asnoda ular yo'l-yo'riq beradi, dori-darmonlar yozib beradi yoki nevrologik tomondan davolaydi. Mana shunda farqi. Lekin psixolog biz hech qanday dori-darmon yozib bermaymiz, hech qanday muolajalar o'tkazmaymiz. Biz faqat mijoz bilan yakka tartibdagi suhbatlar yoki treninglar orqali ularning ruhiy holatini yaxshilab, ularning ruhiy holatiga ta'sir o'tkazdirib, jismoniy sog'lomlashishiga yordam beramiz. Psixolog huzuriga kelayotgan har bir inson ham o'zidan o'tayotgan ruhiy holatini 100% bemalol ayta oladi deyish nazarimda sal mushkulda, chunki o'zbekchilikda andisha degan narsa bor. O'z muammosi bilan kelayotgan insonni qalbidagi fikrlarini chiqarib olish bu psixologni mahoratiga bog'liqmi? Yo har doim ham o'sha kelayotgan inson o'zini ichidagi muammoli vaziyatni 100% aytadi deb ishonch bilan ayta olasizmi? Har bitta mijoz kelganda doim shuni ta'kidlaymanki, bizni oramizdagi shu yerdagi suhbat sirligicha qoladi. Xuddi shifokorlarni Gippokrat qasamiga o'xshab, psixologlarda ham xuddi shunaqa qasami borda. Konsultatsiya mijoz bilan o'rtadagi gap-so'zlar bu sirligicha qolish kerak, maxfiyligicha qolish kerak, hech kimga tarqatilmasligi kerak. Aynan mana shu gapni aytaman. Bizni o'rtamizdagi bo'ladigan gap-so'zlar maxfiyligicha qolishini hamda agar mijoz menga 100% ochilib gapilsa, gapirsagina men ularga 100% natija qilib bera olaman. 50% ochilib gapirsa, 50% 40% yashirib nimalarnidir qoldirsa, demak men ularga chala yordam bera olaman. Bu gaplarimdan keyin odatda har bitta mijozim ochilib, sochilib gapirib, ichidagini to'kib sochadi. Albatta, o'sha yerda maxfiyligicha qoladi va qo'limdan kelguncha yordamimni beraman. Albatta, siz aytgandek, psixologni mahoratiga, olgan bilimlariga bog'liq. Bugungi kunda psixologlarga murojaat qilish urfga aylanib borayotgandek nazarimda.
ko'pgina soha vakillari boshqa soha vakillari mana o'zingizdan ham qiyos qilsak bo'ladi qayta o'qish evaziga bo'lsa-da psixolog bo'lishga harakat qilishyapti. Bu bugungi kunda davr talabimi psixologlarga bo'lgan yoki tirikchilik manbaimi? Bilasizmi, hozirgi kunda siz aytgandek juda ham ko'p insonlar psixologiya bilimini o'zlashtirishga, o'rganishga harakat qilishmoqda. Chunki bir-ikkita konsultatsiyada, bir-ikkita treninglarda o'zlaridagi o'zgarishni ko'rib, ular xohlashadi atrofdagilarga yordam berishni. Misol uchun meni kurslarimda o'qiydigan juda ko'pchiliklar aynan o'zlarini oilasi uchun yaqinlar uchun psixolog sifatida yordam berishni tanlashadi ko'pchiligi. Aynan bular pul daromad manbai sifatida emas, aksincha aytmoqchimanki, farzandiga, turmush o'rtog'iga, opa-singliga, aka-ukasiga yordam berish uchun. Bular agar boshqa sohani vakillari bo'lsa. Lekin haqiqiy psixologlar o'zlarini kasb mahoratini rivojlantirib, psixolog sifatida faoliyat yuritishlari mumkin. Albatta, juda ham hozirgi kunda ommalashgan psixologiya o'sha aytganimdek, chunki hozirgi bilimlar juda ham aniq, haqiqiy amaliy bilimlar, shunchaki quruq gap so'zlar emas. Misol uchun ba'zilar aytadi, psixologik bilimlar faqat kitoblarda, hayotda qo'llab bo'lmaydi deydi. Lekin avval shunaqa kitoblar bo'lgan. Hozirgi kunda u kitoblarga deyarli murojaat qilinmaydi, chunki u bilimlar allaqachon eskirgan, ularni qo'llab foyda ola olmaydi. O'quvchi aynan hozirgi kundagi psixologik yangi bilimlar insonlarni juda ham tezlikda va osonlikcha natijalarga chiqara oladi. Shuning uchun ham odamlar orasida bu juda ham ommalashgan. Zamiraxon, lekin hammaning ham birdek psixologga murojaat qilishga imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Ana shunday paytlarda bo'lishi mumkin-ku, inson tushkunlikka tushishi mumkin, ruhiy zarba olishi mumkin. Psixologga murojaat qilmay turib ham qandaydir bir mashg'ulotlar orqali, qandaydir bir holatlar orqali ana shu tushkunlikdan, ana shu ruhiy zo'riqishdan chiqib keta olishi mumkinmi? Boshqalarning ko'magisiz ruhiy holatdan chiqib ketish yetarlicha oson emas. Albatta, qachonki inson biron-bir muammoga duch kelganda aytiladiki, mana biz o'rgangan bilimlarda sizni shpargalkalaringiz yordam bermaganda, demak sizga yangi shpargalka kerak bo'lganda, siz harakat qilishingiz kerak, biron-bir insonga murojaat qilib, mutaxassisga murojaat qilib, yangi qo'l keladigan, ish beradigan bilimlardan foydalanib, o'zingiz ustingizda ishlashga. Ya'ni o'sha bilan siz o'sha chuqur tushkunlikdan chiqib ketishingiz mumkin. Lekin kitoblar orqali chiqish mumkin. Yoki biron-bir tayyor videolar orqali. Bularni mutaxassissiz qilganda, bilasizmi, balkim 40% yordam berar, balkim 50% yordam berar. Inson biroz muddat o'tgach yana o'sha eski stress holatiga tushib qolishi bu tabiiy holat. Chunki aytiladiki, o'sha chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin va buni aynan mutaxassissiz bajarganda nimadir joyini yetarlicha bajara olmaydi insonda. Bunaqa holat juda ham ko'p. Ko'pchiliklar murojaat qilganda nimaga internetdan o'qigan narsalarim yoki kitoblardan o'qigan ma'lumotlarim yoki ko'rgan videolarim orqali biroz o'zimni yaxshi his qilamanda keyin yana eski holatimga tushib qolaman deydi. Birinchidan, bu aynan mutaxassisni o'ziga murojaat qilmaganidan. Ikkinchidan, har bir narsani davomiy bajarmaganligidan. Chunki bizda insonning ongi 21 kun davomida, mana hammamiz bilamiz, yangi odatga ega bo'lmoqchi bo'lsak 21 kun harakat qilishimiz kerak. Ertalab 5 daqiqadan ertaroq tursak 21 kunda, demak biz qanchadir vaqt, 1 soatlar taxminan erta turishni o'rganamiz. O'shanda ongimiz moslashadi. Psixologiyadagi psixologik bilimlar ham xuddi shunaqa. Hayotiga o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsa, 21 kun davomida yangi bilimni o'zlashtirib, qaytarib, takrorlab borish kerak. Bu ong ostiga singib, hayotiga o'zi o'tadi, haqiqiysiga o'tib ketadi. Har bir inson o'ziga psixolog deyishadi. Bu borada sizning fikringiz? Hozir aynan muallif esimda yo'q. Bu gapni, ya'niki bu sitatani, birovni oyoq kiyimini kiyib ko'rmaguningcha oyog'ini qattiq siqishi, qaytaga urgani yoki qayerda og'riqlar borligini siz bila olmaysiz, ki men bila olmayman. Xuddi shu kabi inson o'zini og'riqlardan, o'zidagi muammoli vaziyatlardan kelib chiqqan holatda har bir inson o'ziga psixolog bo'lib qoladi. Lekin
mana shu o'ziga psixologlik holatida o'zini vaziyatidan kelib chiqib boshqalarga tavsiya berish bu noo'rin deb hisoblayman. Chunki sizdagi og'riqlar boshqacha, ularda og'riqlar boshqacha. Sizga to'g'ri kelgan nimadir yechimlar boshqa insonga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Suhbat davomida ichki xotirjamlik degan so'zni ko'p bora ishlatdingiz. Bu nima o'zi? Ichki xotirjamlik bu siz har bir narsaga juda ham bosiqlik bilan qarashingiz. Har bir narsani to'g'ri baholay olishingiz, atrofingizdagi insonlarga adekvat munosabatda bo'la olishingiz, buni hammasi ichki xotirjamligimizdan kelib chiqadi. Ichki xotirjamlik bo'lganda siz kamroq siqilasiz. Kechqurunlari juda ham xotirjam uxlaysiz, tiniqib uxlaysiz. Va har bir hayotingizda bo'layotgan vaziyatlarni ham osonlikcha yechim topib, ularni tezlikda hal qila olasiz. Aynan ichki xotirjamlikni mana shu narsalar bilan ifodalay olaman. Ba'zi bir insonlardan eshitamizda, tunda uxlashga harakat qilamiz. Lekin jismimiz yotsa ham, miya faoliyatimiz ishlab turaveradi. Bu ichki xotirjamlik yo'qligidan dalolatmi yoki bu boshqa narsa? Ichki xotirjamlik yo'qligidan dalolat. Chunki xotirjammas o'sha siz aytgandek uyquga ketganimizda ham miyamiz ishlab turishi go'yoki muammo hal bo'linmaganligi uchun biz siqilamizda, hal qilib uxlash kerakdik. Va buni evaziga ana shunaqa miya uxlamaganda ertalab odam xuddi uxlamagandek uyg'onadi. Juda ham charchoqlar bilan yuradi. Ichki xotirjamlikka erishilgan vaqti bunaqa o'sha aytganimdek uyqu tinchlanib, juda ham xotirjam uxlash boshlanadi. Psixologlarda meditatsiya degan termin bor. Bu qanday termin? Meditatsiya bu odatda bizni aqlimizni ochib, ana shu miya faoliyatimizni ochib, ongostimiz bilan bog'lanish, ongostimiz bilan aloqa o'rnatish, chunki bizni ongostimiz xuddiki bir terabaytli yoki juda ham katta gigabaytli hard diskka o'xshaydi. Unda hamma ma'lumotlar bor, unda har bitta muammomizga yechimlar bor. Biz faqat ongimiz bilan, miyamiz bilan ishlaganimiz uchun ongostimizga ulana olmaymizda. U yer bilan xulosa qilmaymiz, u ongostimiz bilan ishlamaymiz. Aynan meditatsiya vaqtida biz ongostimizga ulanib, har bir muammolarga yechim topishimiz va o'sha hozirgina gaplashgan ichki xotirjamlikka erishishimiz mumkin. Chunki u yerda o'zimiz bilan o'zimiz kelishamiz, hammasi yaxshi, hammasi joyida. O'sha texnikalar bo'yicha ishlanganda meditatsiya juda ham zo'r ish beradi. Va kechqurun uyqu juda ham zo'r bo'ladi. Hatto uxla olmagan insonlarga mana kichkina tavsiyam, relaksatsion meditatsiyalar bor. Shunchaki relaksatsion mashqlar bor. Ularni bajarib, tanani, qo'lni, butun boshdan oyoq tanamizni bo'shashtirish mashqi atigi bir 5 daqiqaga cho'ziladi, lekin sizni juda ham tinch, xotirjam uyqingizni ta'minlab beradi. Hech bo'lmasa boshlanishiga xuddi mana shu mashq bilan boshlash mumkin. So'nggi paytlarda psixologiyada coach, art terapevt degan terminlar ham paydo bo'ldi. Sizlarga ham to'xtalib o'tsangiz. Art terapevt bu san'atni biz oddiy mehnat darsi deb o'ylagan rasm, tikuvchilik, to'quvchilik, art so'zidan san'at so'zi bilan bog'liq, aynan san'atga doir jamiki narsalar bilan insonlarning ruhiy holatiga ta'sir o'tkazish. Albatta ijobiy ta'sir. Misol uchun rasm chizish orqali siz ichki holatingizni o'rganib, ana shu orqali sizga qanaqadir korrektsiyalar, ya'niki to'g'rilashlar berishimiz mumkin. Yoki plastilin orqali bu bolalar bilan juda ham zo'r ishlanadi. Bolalar bilan plastilin orqali qo'rquvlarni yengishimiz mumkin. Yana mato terapiya bor. Mato terapiyada ham bu ham san'atga kiradi. Matolar orqali insonning ruhiy holatini yaxshilashimiz mumkin. Musiqa terapiya, art terapiya juda ham keng qamrovli. Raqs terapiya bor, aynan raqslar orqali insonga ruhiy holatini yaxshilash, musiqa terapiya, kino terapiyalar bor. Mijozimni ruhiy holatidan kelib chiqib, bironta kino tanlab, kino beraman. Mana shu kinoni ko'rib, u o'ziga xulosalar chiqaradi. Xuddi mana shu tartibda art terapevti vazifasi soatlab gapirishmas, qiziqtirib, aynan gapirgisi kelmagan insonning ichki dunyosini osonlikcha ocha bilish. Bu juda ham hozirgi kunda O'zbekistonda ham ommalashgan. Aynan mana shu san'at, ya'niki rasm chizish yoki plastilinlar yoki loylar orqali insonning ruhiy holatini yaxshilab ularga yordam berish mumkin. Har bitta insonning psixologi bu coach deyiladi. Ya'ni coach bu biron bir sohada sizga yo'nalish berib turadi. Misol uchun men sizga aytmayman, bo'ldi ertagidan boshlab
Siz yugurishga chiqasiz demasdan, sizga faqatgina yo'nalish, maslahat, tavsiyalar beraman. O'zi psixologning vazifasi birovning hayotini hal qilib berish emas. Shunchaki yengil tavsiya berish. Coachda ham xuddi shunaqa. Coach ayniqsa chet elda juda yomon ommalashgan. Coachlar siz bilan 1 oy davomida, 3 oy davomida, 6 oy kerak bo'lsa yillar davomida sizning faoliyatingiz yaxshilanishi uchun, hayotingizni har tomonlama yaxshilanishi uchun yordam berib yuradi. Bugungi kunda ko'pgina psixologlar o'z darslarini onlayn tarzda ham olib borishadi. Shaxsan siz ham. Aynan mana shunday darslarning natijasi haqida nima deysiz? Bularning samarasi bo'ladimi? Ko'ngildagidek juda ham zo'r. Sababi har bitta ayol hammasi ham ko'chaga chiqa olmaydi, maxsus darslarga bora olmaydi. Bu demak, onlayn darslar birinchi o'rinda vaqt tejaydi. Jonli kurslarga qaraganda ancha arzon. Va samarasi juda ham yaxshi. Yana buning uchun maxsus kiyinib, yo'lkira sarflash shart emas. Uydagi ovqatini qilib ham, farzandlariga qarab, qaynota-qaynonaga xizmat qilib, turmush o'rtog'iga qarab ham bemalol darslarda qatnashishi mumkin. Onlayn darslarning samarasi juda ham zo'r. Ayolni zamon bilan hamnafas bo'lib yashashida, ham oilada, ham jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishida psixologiyaning o'rni qanday? Ya'ni ayol uchun, ayniqsa ayol uchun psixologiya fani qay darajada kerak? Har bitta ayol 3 tomonlama rivojlanishi kerak. Birinchisi, siz aytganingizdek, jismonan, tashqi ko'rinishiga qarab, qomatiga qarab, yuz tuzilishi, ya'niki jismoniy sog'ligiga qarashi shart. Ikkinchi tomonlama rivojlanish bu jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishi, kasbiga yoki sevimli ishiga, ya'niki insoniyatga qandaydir bir yordam bera olishi va uchinchi tomonlama rivojlanish ruhiy holatini yaxshilash. Albatta, bu psixologiya. Uch tomonlama rivojlanish bo'lganda ayol haqiqiy uyg'un yashay oladi. Sababi ko'rinishi chiroyli, o'ziga qaragan, lekin qalban to'kilib bo'lgan ayoldan yaxshi ona yoki yaxshi ayol chiqishi juda ham qiyin, yoki yaxshi mutaxassis chiqishi juda ham qiyin alamzada yurgan ayoldan. Shuning uchun ham agar uch tomonlama rivojlanishi bo'lsa, ham ruhan, ham jismonan, ham jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lsa, ana shu ayol haqiqiy uyg'unlikda, haqiqiy zamon bilan ham nafas yashay oladi. Psixologiyaning o'rni juda katta, so'zsiz. Albatta shug'ullanish kerak deb o'ylayman har bitta ayolni. O'zini ustida ishlab, rivojlanib, oilada uyg'unlikni. Chunki bilasizmi, ayol bu asos hisoblanadi. Ayol bu farzandlariga energiya beruvchi manba hisoblanadi. Agar ona o'zi baxtsiz bo'lsa, agar ona o'zini qalban baxtsiz his qilsa-da, farzandlariga lekin baxtli bo'lish ko'rsatsa, iloji yo'q. Baribir baxtli bo'lish qiyin ularni. Qachonki ona o'zi baxtli bo'lsa, ona o'zi ichki xotirjamlikni his qilsa, qachonki ona jamiyatda ham jismonan, ham ruhan sog'lom bo'lsa, uyg'unlikda hayot kechirsa, o'shanda undan baxtli farzandlar dunyoga keladi, baxtli farzandlar tarbiyalanadi. Shundan kelib chiqib, bizni tomosha qilib turgan seri tomoshabinlarga, ayniqsa ayollarga nimalar degan bo'lardingiz? Har bir daqiqangizdan unumli foydalanishingizni tavsiya qilardim. O'sha aytganimdek, uch tomonlama rivojlanishni yo'lga qo'yishingizni juda ham xohlardim. Qachonki siz ham jismonan, ham ruhan, ham jamiyatda o'z o'rningizga ega bo'lganingizda, oilada ham yashashingiz, baxtli yashashingiz juda ham osonlashadi. O'zingizni ustingizda ishlashdan to'xtamang. Doim rivojlaning, doim o'sing, turli kitoblar o'qing, turli treninglarga boring. Shu bilan birgalikda go'zallik salonlariga boring va o'zingizni sevimli kasbingizga ham ega bo'lishni unutmang. O'zingizni asosiysi hurmat qiling, qadringizga yeting va qadrlashni biling. Atrofdagilarni ham qadrlashni unutmang. Rahmat. Chiroyli tavsiyalaringiz uchun, mazmunli suhbatingiz uchun rahmat aytamiz. Zamon bilan ham nafas bo'lishdan hech qachon charchamang. Rahmat sizga ham. Zamonni insonlar yaratadi deyishadi. Tabiiyki, yaratuvchanlikka hissa qo'sha olish baxt. Baxt sohibalari bilan bo'ladigan suhbatlarimiz davom etadi. Hozircha xayr. Salomat bo'ling.